Shaharning markazida joylashgan Mirabad Avenue'da 3 xonali remont mebel texnikali uyimiz sotuvga chiqdi. Joylashgan joyini va atrofini bitta ko'rsatib o'tamiz. Shunaqangi zo'r hovlilar siz va farzandlaringiz uchun qilingan. Ertalab chiqib bu yoqda yugurib, mazza qilib farzandlaringizni o'ynatib, kechqurun esa bu yoqda damni olsangiz bo'ladi. Shaharning eng sentr joylaridan bittasi. Atrofda Oybek metro, gospitalniy bozor, kafe, restoran, maktab, bog'chalar joylashgan. Yoqqan bo'lsa bitta like, podpiska bosib ketish esdan chiqmasin. Uyni ko'rsatishda davom etamiz. 3 metrga 1 metr balkonimiz, bu yoqdan kirganimizda esa zal kuxnya bilan studiyniy qilingan, hamma mebel texnikalari qilingan. Ko'rishlaring mumkin. Kenggina shinam chiqqan ekan. Bu yoqdan chiqqanimizda podyezddan kirish eshik shkaflari qilingan. Uzungina hol, bu yoqda esa bitta sanuzelimiz joylashgan, uni yonida alohida vannamiz joylashgan. Undan keyin esa bitta detskiyimiz joylashgan, uni yonida ota-onalar yotoqxonasi joylashgan. Shkaf, televizorlargacha qilingan, hovliga qaragan balkonlar bor. Egalarning aytishi bo'yicha investitsiya uchun olsangiz hozirgi kunda $2,000 so'rab turgan arendator bor ekan, siz uchun qo'yib berishadi. Narxini $299,000 qilib beramiz. Pastga raqamlarimizni yozib qo'yamiz, albatta aloqaga chiqinglar.